Dehqon bola fermer xo'jaligiga keldik. Instagramda ko'rardik. Rostmi yolg'onmi deb o'zimiz keldik ishonch hosil qilgani. Shu Pink Lady Rozi Globmidi? Pishtixona. Hali kechki olmadan O'shandan, ha. Turadigan suvli mevalarni ham berdi, mana ko'rdik. Yeb ko'rdik, ta'mlari ham zo'r. Ko'chatlar ham ishonarli ekan. Mana yangi kola berishdi. Xudo xohlasa borib bog' qilamiz. Iloyim bog' bo'lsin aka. Chiroyli zo'r omadlarni bersin iloyim. Instagramda ko'rib juda qiziqardik, mana keldik. O'zlari yo'q ekan. Endi o'zlari bilan ko'rishib ketamiz deb kutib turibmiz. Mana Yo'lda kelyaptilar. Olma, hammasidan qilib oldik o'sha erta pishar, kechkilaridan qilib oldik. Sizlarga ham tavsiya qilamiz, kelinglar, ishonarli ko'chatlar ekan. Dehqon bola fermer xo'jaligiga omad tilaymiz. Olmaga gap yo'q. Olma zo'r lekin.